Tiz bo'lgan. Ismi ham yo Temurmi yo Po'latmi shunaqa jahldor ism bo'lganda. Po'lat bo'lsa kerak adashmasam. Yo Adaştım. Po'lat. Yo Po'lat yo Timur'da şu ortalarda bo'lganda bir Polat. yigitsiz bo'lganda. Adaşdı Ya. Ya obor, yaxshi obor ekandingiz. O'sh xati bunisi Ya. o'xshamadi. Adashmaganman. Po'lat yo Temur degan bir Temur degan bir yigitsiz bo'lgan. Menga shu Temurdan Timur beryapti-da. Qattiq metin iroda shunaqa bir ismla kelyapti-da menga. Yo Qosimmi shu qanaqadir bir Adaştı. Qodiralimi? İş Kodrali bilen battle oynayın. Ay Şartta. Qodir Rahmat. yoqmay qo'ygan menga. U ig'vogarda, u g'iybatchida u. Menga yoqmay qo'ygan u Qodirali. Menga g'iybatchilar yoqmaydi. Efirmi efir. O'yinmi o'yin. Menga shiddatli o'yin olib boradigan insonlar yoqadi. Mayli yutsin. Yutqizsam ham chiroyli o'yin bo'lsin. Xalq maza qilsin deyman-da men. Mekoshaxon, rahmat. Mekoshaxon. Mekoshaxon. Man gapiravering. Bo'ldi gap gapiravering. Gap yuzi bo'lib qo'ydim. Hamma Yo'q. batildan ko'ra o'sha ehson qildirgan batilingiz rosa yoqdi menga. Hech esimdan chiqmaydi. Vabshe ko'rmaganman hali unaqaman ehsonni. Men o'zim ham ko'rmaganman, uni hech kim ko'rmagan. Bir yomon bo'ldi-da. Yut tog'on meni. Amerikanski. Ismailov. Tog'ajonim rahmat. Joni sog' bo'lsin. Odamlarni qarang, baraka topishsin. Hammalari kelib. Man ko'rmaganman u efirni. Kelgan nimasini ko'rganman, ekranni ko'rdim. Eshitdim. Qora akalar ham gapirib yubordi-yu. Qora akalar da ham gapirib yubordi-yu. Qora akalar da ham gapirib yubordi-yu. Gunohlarimizni menimcha meni gunohimdan ko'ra savobim ko'p deb o'ylayman. Endi hisob kitob qilish bandasiga emas, lekin men jannati insonman deb hisoblayman o'zim. Ko'p so'kinaman, lekin ko'nglimda kirim yo'q. Real. Ha, Ko'p efirni so'kinaman. o'chirganimdan keyin shunaqa yozishdi, 5-6 ta odam yozdi. Sardorni ko'nglida kiri yo'q, yo bu yo deb. Evet. Ko'p so'kinaman, ko'nglimda kirim yo'q. Lekin Jasper aka rahmat. Lekin birovga hasadligim, ko'nglimda onoligim yo'q. Qilgan savoblarim, amallarim ko'p. Uni har internetga olib chiqmagan juda ko'p yaxshiligim bor. U Alloh uchun qilaman. Orttirganimni mahallamda, yon atrofimda ko'zim bilan ko'rib yurgan insonlarim yordam qilaman. Juda ko'p, lekin internetga qo'ymayman. Chunki o'zimni qo'limdan kelsa, shaxsiy o'zimni qo'limdan kelsa, o'zim hal qilib yuboraman. Lekin o'zimni imkoniyatim yetmasa, xalqdan yordam so'rayman. Xalq bilan birgalikda juda ham katta ishlar qilganmiz. Ular qo'lda, oyoqda, barmog'iga sig'maydi. Uylik, operatsiya, hamma narsa qilganmiz. Men jannati insonman deb hisoblayman o'zim. Chunki gunohlarimdan ko'ra savobim ko'p. Beayb parvardigor, lekin men jannatga kiraman deb o'ylayman. Siz haqingizda onam bitta gap aytsam maylimi? Ayting. Qiynalib katta bo'lgansiz ham, qiyinchilik ko'rib. Qiyinchilik ko'rib katta bo'lgan odam o'zi hammaning dardini o'zi biladi. Mana o'sha opam keldi opam. Opajonim, salom alaykum. Sizni qidirib yuruvdim. Fake akkauntlaringiz ko'payib ketibdi. Ali Farishtacha. Mana keldi o'zlarining profillari mana shu. Mana shu o'zlarining profillari. Opa sog'ligingiz zo'rmi? Ishlaringiz joyidami? Jiyan yaxshi bo'ldimi? Yaxshimisiz? Zo'r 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 opajon, Xudoga shukur.